Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli obunachilar, YouTube tomoshabinlari. Mana Qarshi shahridagi Farhod bozoridan 888-inchi do'kondamiz. Dekor plaslar narxlari bilan tanishamiz. Qadrli do'stlar, dekor plaslarimizni katalogları bor. Olagan turdagi dekor plaslarni topishingiz mumkin bu yerda. Ushbu do'kondan. Bu juda ham ajoyib. Yangicha fasonda dekor plaslar bor ekan, qadrli do'stlar. Qadrli do'stlar, mana narxlar bilan tanishamiz. Bular 35 mingdan boshlanadi, ha aka? 36 minggacha. Kechiktirib beringlar, ko'proqisi. Ha, kechiktirib beringlar, qadrli do'stlar. Mana yangicha fasondagi dekor plastlar ham bor ekan. Qadrli do'stlar, mana 4 metrliklari bor ekan. 4 metrliklari, keyin 3 metrliklari bor. Narxlari bir xil. 35 ming, 36 ming. Kechiktirib beringlar. Tepani 4 metrlilarini ko'rsating. Ha, mana bular. Yaxshi ko'rinmaganmi deng? Pastdan ko'rsating. Mana qadrli do'stlar, 4 metrlilari. 4 metrlilar mana bunaqa fasondagi, dizayndagi dekorlar, plastlarimiz ham bor ekan do'stlar. Mana bular. Mana bular 4 metr mana. Qadrli do'stlar, mana bu ham chiroyli ekan. 4 metrli aka bu. 4 metrlik dekor plastlarimiz bor, 4 metrligi ham bor ekan mana bu fasondagi. Qadrli do'stlar, mana chiroyli. Buni ham 4 metrligi bor dekor plastiklarimiz. Qadrli do'stlar, mana bu fasondagi 4 metrli dekor plastlarimiz bor. Mana bu bunaqa fasondagi ham bor ekan, qadrli do'stlar. 4 metr ham bu. Bu ham 4 metr. Mana qadrli do'stlar. Mana bu bir yaxshi yana bitta chiroyli dizaynli fasonlarimiz ham mana bu. Dekor plastigimiz ham bor 4 metrlik. Mana qadrli do'stlar, e'tibor beramiz firmalariga. Tayxu firmasi ekan. O'zbekiston bo'yicha nomeradin firma, mana karobkalarni ustiga ham yozib qo'yibdi. Tayxu firma nomeradin. Sifatli aka? Sifati ham chotki. Zamoklar bir-biriga kirishi hamma narsasi yaxshi chiqqan.